iPhone telefonda nig qoqish ham mumkin yoki MacBook kompyuterida kofe tashish ham mumkin. To'g'ri, qilish mumkin, lekin ularning asl o'rni, asl vazifasi boshqa o'rinda bilinadi. Qum tashimaysiz-a Cobaltda, KAMAZ tashiysiz albatta. O'zingiz ham shunday hayotda. O'rningizni toping, do'stlar. Golf, futbol maydoni maysaga zor. Shu maysani yoqtirmas fermer. Mos kelgan joyda o'smoq darkor. O'rningizni toping, do'stlarim. Kimdadir shirali ovoz bor. Kim muallim, kim esa shoir. Yana kimdir tug'ma orator. O'rningizni toping, do'stlarim. Qachon insonga kasbi yoqmas? Qachonki ko'ngli taskin topmas. Yoqtirgan, mos ishni qiling, bas. O'rningizni toping, do'stlarim. Oldingizda zo'r maqsad bo'lsin. Qaddingiz doim baland bo'lsin. Alisherning aytgani kelsin. O'rningizni toping, do'stlarim.